Katta yo'lda yuzi shundoqqina Novza metroni oldidan uy qidirgan yurtdoshlarimiz uchun bugun biz sizlar bilan Chilonzor tumani E kvartalida joylashgan 3 xona yevro remontdan chiqqan uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu ko'rib turganlaringiz uyimizni mehmonxonasi, zal qismi, birinchi xonamiz o'zini yumshoq mebel va televizor zonalari bilan birgalikda ko'rib turganlaringdek. Bu yerda esa koridorimiz, главный eshikdan kirib kelish. Uyimizda hamma xonalari alohida alohida joylashgan bo'lib, bu yerda esa vannamiz ko'rib turganlaringdek. Uyimiz 9 qavatli binoni 7 qavatida joylashgan. Bu ota-onalar xonasi. Ko'rib turganlaringdek. Kerakli barcha mebel va texnikalar bilan jihozlangan ushbu uyimiz. Umumiy maydoni 72 metr kvadratdan iborat ushbu uyimizda. Bu yerda esa bolalar xonasi, 3-xonamiz. Hamma xonalar alohida alohida joylashgan. Bu yerda esa встроенный shkaflari va albatta главный eshikdan kirib kelish, bu yerda ham shkaflar o'rnatilgan. Bu yerda esa hojatxonamiz alohida joylashgan. Ko'rib turganlaringdek va albatta ayollarimiz yoqtiradigan oshxonamiz. Ko'rib turganlaringdek mebel va texnikalar barchasi sifatlilardan, Hoffman brendidan qo'yilgan. Alohida konditsioner oshxonada ham. Katta yo'lda yuzi shundoqqina. O'tirib ovqatlanish uchun stol, stullar. Ushbu 3 xona 72 metr kvadratdan iborat yevro ta'mirdan chiqqan uyimizda egalari videoda ko'rgan barcha mebel va texnikalaring bilan birgalikda 116 ming AQSh dollar narx so'rashmoqda. Ushbu uyimiz agarda kimgadir qiziq bo'lsa, описание dagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.